Assalomu alaykum, Katolus kanali hurmatli tomoshabinlar. Katolusda premyera. Turkiyaning Fabian firmasining bunkerli katollarini olib kelib qo'yganmiz. Mana. Xohlasa 200 kvadratdan 350 kvadratgacha ustanovka qilsa bo'ladi mana. Hammaga narx qiziq, mana video boshidan narxini aytib qo'y. 30 million so'm. 2024 yil 20 avgust sanasiga. 125 kg ko'mir solasiz bunkeridan. Shinegli, polni avtomatikali shineg katolni bunkerini ichiga olib ketadi va yoqadi. O'zining tepasida polni miyalari, avtomatikalari bor. Bitta ko'mir sig'imi bilan xullas 350 kvadratli xonadonlarga 2 yarim sutka yonib turadi mana. Video boshidan bitta albatta like bosib qo'yasizlar, kanalimga xullas albatta podpisa tugmasini bosib, ko'mirli katolni bilan tanishlarga shu videoda jo'natib qo'yasizlar. Turkiyadan ham katollarimiz kelyapti i Rossiyani Novosibirskdan ham super katollarimiz kelishda davom etyapti mana. Hozir mana Novosibirskdan ham katollarimiz keldi. Xudo xolasa ularni tushiryapmiz, navbat-navbat zakaz qilgan klientlarimizga beramiz. Super Pro 16, OK 20, Pro 22, OK 15, Mega bitta ko'mir sig'imi bilan 36 soat yonadigan katollarimiz mana kelib ulgurmayapti. Navbatga yozilgan kreditlarimizga jo'natib beryapmiz. Carbo bitta ko'mir sig'imi bilan 16 soatgacha yonadigan Nizhniy Galina katollarimiz. Bitta ko'mir sig'imi bilan 8 soatgacha yonadigan Cooper OK katollarimiz ham xohlasa kelyapti. I o'zimiz ishlab chiqargan milliy ko'mirli katollarimiz 100 kvadratdan xo'p 2000 3000 kvadratgacha xonadon va zdaniyalarga teplitsalarga o'zimiz ishlab chiqargan ko'mirli katollarimiz bor mana. Juda ham sifatli qilib ishlab chiqarganmiz. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Xohlasa 12 ta viloyatga katollarimiz dastavkasi bor. Novosibirskda ishlab chiqarilgan va Turkiyada ishlab chiqargan katollarimizga dastavkasi klient hisobidan bo'ladi. O'zimiz ishlab chiqargan milliy ko'mirli katollarimiz dastavkasi 100% bepul mana. Xudo xolasa hamma katoldan bor. Mana bunda ham bitta paddomda Cooper Pro 16 katolimiz turibdi. Mana shu Expert, Mega, Cooper, Cooper Pro, Cooper OK, Cooper Proactive, Cooper Carbo katollarimiz hammasi bor. Batta hozir nalichilari Megadan tashqari hamma nalichida katollarimiz bor. Mega katollarimiz kelib ulgurmayapti. Xudo xolasi bu ham sentyabrda yarmidan hammasi katta partiyada kelishda boshlaydi. Bularda bir-biridan farqi eng kichkinasi 8 soatgacha yonadigan katollarimiz bor. Eng uzog'i 36 soatgacha va 1 sutkaga yetadigan ichida ko'mir katollarimiz bor. Mana Pro Turbolarda ham nalichida har xilidan bor mana hozirgi paytda. Pro 22 yoki 220 kvadratga tayda ventilyatorlari bor. Katollarimiz dastavkasi mana сразу mashinadan kelib, mashinaga yuklanyapti. Namangan viloyatiga birlashganmi degan joylariga xudo xolasa dastavka qilib beryapmiz. Bitta Namangan 3 rayoniga Cooper Mega 16 katolimiz ketyapti. 160 kvadratli xonadon uchun. Mana shu 1,5 sutka oladigan. Bittasi 15 kvadratlik o'zimiz ishlab chiqargan 150 kvadratli xonadon uchun ketyapti. Nari tomonida kelib turibdi bittasi 30 kvadratlik 250-300 kvadratli xonadon uchun ustunchilik bo'ladi. Mana eshiklari polni vadimnoy. 30 kvadratligimizning narxi 7 million 800 ming so'm. Nariga 15 kvadratli katolimizning narxi 7 million so'm. Bu Mega 16 katolimiz narxi 15 million 300 ming so'm bo'ldi. Xo'p, buni narxini aytdim 30 million so'm. 200 kvadratdan 350 kvadratgacha yetadigan bunkerli katolimiz. Bu tomonda xo'p, 350 kvadratdan 500 kvadratgacha ustunovka qilinadigani bor, mana 38 million so'm. Xo'p, 450 kvadratdan 800 kvadratgacha ustunovka qilinadigani bor, mana 41 million so'm. Juda ham sifatli qilib ishlanadigan teplomenilari. Bitta teplomenini tozalash uchun
nimasi luki pastdan shu bo'shlik pastdan kulini olinadi. Xullas hamma kvadratga Fabian firmasi katyovlari ham kelyapti. Hop. Qaysi katyovni narxi qiziq bo'lsa kommentariyaga yozinglar, xudo xolasa javob berishga harakat qilamiz. Bizning manzil Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida. Videoda opsiyasida ham Telegram kanalimiz bor, shikulasarayn. Joyimiz lokatsiyasini joylashtirib qo'yganmiz. Nari tomondan Andijon va Namangandan kelish uchun Yazovon qurg'idan Marg'ilon yurganda, Farg'onadan Nariyadan kelishdi. Marg'ilondan Yozyovonga yurganda o'rtada 10 km. Xudo xolasa qaysi katyov qiziq bo'lsa, narxini kelsak, pastdagi raqamga aloqaga chiqib zakaz beraverasizlar. Telefonlarga ulgib bo'lmayapti. O'shuning uchun katol yuklatganimizda, odam klientlar bilan gaplashayotganimizda, boshqa qilayotganda telefon bo'lib qolyapti. Shuning uchun telefonni ololmayapti. Shuning uchun qayta-qayta telefon qilinglar, xudo xolasa bog'lanib, yoki Telegramdan yoki oddiy SMS orqali qanaqa savol bo'lsa, qaysi katol narx qiziq bo'lsa, zakaz qiladigan bo'lsalar, yozinglar, xudo xolasa javob berishga harakat qilamiz. Meta katol tushirib, katol yuklab, meka kelgan klientlar bilan gaplashib boshlab telefonda ololmayapti. Xudo xolasa qayta-qayta telefon qilinglar. Nima gaplashishga harakat qilamiz. Videolarda kamchiliklar va xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videoga like bosib, ko'milik katoqdan yurgan tanishlarga shu videoni jo'natib qo'yasizlar. Qish g'amini yoz deb hozir tayyor paytda katol sotib olishga shoshilib qolinglar. Bugun ko'milik katolarimiz dastavkasi Namangan viloyatiga bo'lyapti. Shopirga chiroyli qilib olib beringlar, atbatini shilmasdan. Shunaqa gaplar sog' bo'lasizlar.